O'sha va'da qilingan mevalari ezilib ketmaydigan dona-dona chiqadigan murabbo retsepti. O'rikning qattiqroq turidan olib, danaklardan ajratamiz. Idishga shakar va suv solib, sirop tayyorlab olamiz. Issiqqina sirop ustiga mevalarimizni solamiz va botiramiz. Qopqog'ini yopib, naq yarim soatga qoldiramiz. Yarim soat o'tgach, mevalarimizni siropdan sekin-astalikda suzib olamiz. Siropni yana 15-20 daqiqa qaynatamiz. Issiq holatida mevalarni solamiz, yana yarim soatga qoldiramiz. So'ngra siropdan mevalarni suzib olib, sirop ustiga limon kislotasi va chaqib olgan mag'izlarimizni solamiz va yana yarim soat qaynatamiz. Qaynab bo'lgach, issiq holatida ustidagi ko'piklarni olib, mevalarni qaytadan solamiz. Yaxshilab aralashtiramiz hamda sterillab qo'ygan bankalarimizga birin-ketin yopib olamiz. Ko'rganingizdek juda ham chiroyli, dona-dona bo'lib chiqadigan murabbomiz tayyor. Albatta shu usulda tayyorlab ko'ring. O'rikdan murabbo yopishga ulgurmagan dugonangizga ham bu retseptni yuborib qo'ying.